aziz do'stlar ushbu video faqatgina ma'lumot almashish maqsadida yaratilgan bo'lib kanal ma'muriyati hech qaysi din va mazhablarni kamsitish yoki haqorat qilishni maqsad qilmagan ishonchim komilki siz mening video ma'lumotimni olmaysiz. <sighs> yaqinda men egnimdagi ushbu matoqni sotib oldim buni hozir kiyib olishimdan maqsad quyosh qayoqqadir g'oyib bo'ldi va shu bois havo biroz salqin demak havo sovib ketdi bugungi dasturimiz orqali bizlar buyuk missiyani bajargan holda quyosh aslida qayoqqa g'oyib bo'lishini yana bir bor aniqlashga urinib ko'ramiz bu men qayta ko'rib chiqishni xohlagan har bir javob uchun birinchi video hisoblanadi barcha videoning sarlavhasi menga baribir deb nomlanadi shoshmanglar axir bu mening xotira daftarim-ku. bu yerda har bir video quyosh har tunda qora balchiqli buloqqa botadi deb nomlangan bu o'z navbatida ushbu videolarimni rad etishga bo'lgan harakatni eslatib yuboradi demak quyosh tunda qora balchiqli buloqqa botadi bu videoda biz qur'onning 18 sakkizinchi sura sakson oltinchi oyati haqida gaplashamiz nihoyat quyosh botish joyiga yetganida uning qora balchiq buloqqa botayotganini ko'rdi va uning oldida bir qavmni topdi biz ey zulqarnayn yo ularni azoblaysan yoki go'zallikni tutarsan dedik ushbu oyatda alloh iskandar zulqarnaynning islomiy faqroni timsoli bo'lgan zulqarnayn ismli qahramon haqida gapirib o'tyapti va bu vaziyatda alloh Zulqarnayn ismli bu, Zulqarnay bu qahramon quyosh botadigan olis g'arb tomon borib u yerda quyoshni qora balchiqli buloqqa botayotganining guvohi bo'lganini bayon qiladi mazkur video bilan bog'liq ilk e'tiroz biroz g'alati va hayratomuz darajada aksariyat musulmon apologetlari ushbu oyatning tarjimasi shunchaki tushunarsiz ekanligi uning ma'nosini aniqlab berishi lozim bo'lgan so'z aslida zulqarnayn nuqtai nazaridan qaraganda vaziyatni tasvirlab bera olishini ta'kidlab keladilar demak u quyoshni qora balchiqli buloqqa botayotganini ko'rdi degan birinchi holat chindan ham shunday bo'lganligini emas balki unga shunday tuyulganligini bildiradi bu vaziyatda izlash degan so'zni izohlash uchun ishlatilgan vajadaha so'zi topdi degan ma'noda keladi xuddi mana shu so'z ushbu oyatda yana bir bor uchraydi faqat bu gal uning oldida bir qavmni topdi degan iborada demak bulardan xulosa qilib zulqarnayn aslida u yerda hech qanday qavmni topmagan deyishimiz mumkinmi chunki boshqachasiga oyat mazmuni butkul o'zgarib ketishi aniq boisi vajadaha atamasi har doim ham jismoniy borliqni izohlash uchun qo'llanilmaydi agar siz to'qqiz oyat ortga qaytmasangiz bu aniq bo'lib ulguradi o'n sakkizinchi sura yetmish yettinchi oyat bas yurib ketdilar bir shahar aholisiga kelganlarida uning ahlidan taom so'radilar ular ikkovlarini ziyofat qilishdan bosh tortdilar ikkovlari u yerda yiqilib ketay deb turgan bir devorni ko'rishdi bas uni turg'izib qo'ydi u agar xohlasang buning uchun haq olar eding dedi mazkur oyatda muso alayhissalom va uning hamrohi haqida gap ketyapti ular yiqilib ketay deb turgan bir devorni ko'rib qolganliklari aytilmoqda boshqa bir tafsirda ushbu oyat ular yiqilib ketishni istagan devorni ko'rib qolishdi ma'nosida kelgan ya'ni devor tom ma'noda o'zini o'ldirmoqchi bo'lgan ekan biroq u uzoq muddat bunga qarshilik ko'rsatgan nima bo'lgan taqdirda ham birinchi marta bu oyatni o'qiganingizda uni shunday tushunishingiz mumkin ilk bor buni eshitganimda ochig'i men juda ajablangandim va hatto uyalib ham ketgandim men beixtiyor jin ursin bu yerda nimalar bo'lyapti deb yubordim chunki faridga murojaat qilishimdan ma'no yo'q edi negaki u javob bermayotgandi o'zimning original videoyimda amalga oshirganlarimni odamlar mazkur oyat faqatgina zulqarnayn nuqtai nazaridan vaziyatni izohlay oladi degan gaplarga taqqoslash mumkin aksariyat qur'onshunos olimlarning ta'kidlashlari bo'yicha ushbu oyatning mazmunini belgilab beradigan so'z aslini olganda zulqarnayn turgan vaziyatni izohlay olarkan bu yerda quyosh qora balchiqli buloqqa botishini tom ma'noda tushunish kerak emas ekan ammo men bu davoni mutlaqo rad etaman negaki ushbu oyatdagi gap hech qanaqasiga bunga ishora qilmayapti ayniqsa gapdagi u buni topdi degan fe'l bu gapdagi izohlash belgisini anglatib turadigan jada jadaha so'zi aslini olganda u buni topdi degan ma'noni bildiradi bu uning g'ayritabiiy bir narsaning guvohiga aylanganligini anglatmaydi shunchaki unga shunday tuyulgan shuning uchun bu so'z hech qanday ahamiyat kasb etmaydi bu shunchaki u buni topdi degan ma'noni bildiradi xolos xo'sh bulardan kelib chiqib zulqarnay chindan ham quyoshning qora balchiqli buloqqa botayotganini ko'rganmi yoki unga shunday tuyulganmi degan haqli bir savol yuzaga keladi konkret ushbu vaziyatda qur'on oyatidagi so'zning mazmuni shundan iboratki garchi zulqarnayn nimagadir duch kelgan bo'lgan taqdirda ham xuddi shu so'z xuddi shu oyatda u buni topdi degan gapda ham ishlatilgan bu ayni bir vaqtning o'zida Zulqarnayn u yerda odamlarni topa olmadi degan jumlaga o'xshab ketadi lekin bizning do'stimiz farid buni mutlaqo rad etish maqsadida o'z videosining ulkan qismini shunchaki behuda sarflab yubordi va u o'zini xuddi men bu oyatda aniqlaganlar go'yo umumiy haqiqat va ob'ektiv reallik ekanini ta'kidlayotganimdek tutdi keyin esa u xayolida to'qib olgan barchasini rad etishga urinib ko'rdi biroq uni ishontirib aytishim mumkinki men bu so'z albatta tom ma'noda sodir bo'layotgan bir nimaga daxldor ekanligini zo'r berib e'tirof qiladiganlardan emasman bu vaziyatda men shunchaki bu so'z u buni topdi degan ma'noni anglatishini aytayotgan insonman xolos bu mutlaqo davomiy oqibatlarga giy ega emas xo'sh unda farid nimani rad etmoqchi bo'lyapti va odamlar bunga qanday munosabat bildirishyapti ehtimol ular bu vaziyatda nimalar bo'layotganini shunchaki tushunishmayotgandir men endi boshlayotganimizni nazarda tutyapman jiddiy aytyap negaki uning keyingi e'tirozi bu chindan ham asoslangan e'tiroz bunaqasi esa kamdan kam sodir bo'ladi abu zardan rivoyat qilinadi men Allohning rasulini ortida eshakda o'tirgandim va quyosh shu payt botishga chog'lanayotgandi shunda Allohning rasuli ey Abu abuzar quyosh qayerga botishini bilasanmi deb so'radi men Alloh va uning rasuli buni yaxshiroq biladi dedim u quyosh qaynoq buloqqa botadi dedi ushbu hadisni chindan ham to muhammad yashagan davrgacha tekshirib borish mumkin payg'ambar buni abu zarga aytgan abu zar esa o'z navbatida yazid bin sharikka u esa ibrohim bin yazidga bin yazid esa bu hadisni al amosh abdul alo yunus xorun va musollarga yetkazgan boshqa bir tomondan bu hadisda quyosh va osmon sufyon ibn husayn hamda al hakim ibn xutaybalarning hadisiga sитата keltirgan holda oldinga harakatlanishi aytilgan bu bahorda bulut qoplagan paytda quyosh botishi haqida aytilgan hadis va shu bois ushbu tabir ilova tarzda rad etilmoqda ana endi bu hadisning shubhali ekaniga men to'liq qo'shilaman biroq original videoyimda men shuningdek agar biz ikkinchi hadis chindan ham noto'g'ri ekaniga qo'shiladigan bo'lsak u holda abu zardan rivoyat qilinganidek muqobil bir variant topib buni ko'rib chiqishimiz mumkinligini ham aytib o'tganman al buxoriy 60 326. abu zardan rivoyat qilinadi kunlarning birida men payg'ambar bilan quyosh botayotgan payt masjidda birga edim shunda u men tomon o'girilib quyosh qayerga botishini bilasanmi deb so'radi men Alloh va uning rasuli buni yaxshiroq biladi deb javob qaytardim shunda u albatta bu to o'zining arsh ostidagi qarorgohiga yetguncha yurib boraveradi so'ngra sajda qilgan holida yiqiladi to unga ko'taril kelgan yeringa qayt deyilgunicha o'shandoq turaveradi keyin chiqar joyidan chiqadi keyin to o'zining arsh ostidagi qarorgohiga yetguncha yurib boraveradi so'ngra sajda qilgan holida yiqiladi to unga ko'taril kelgan yeringa qayt deyilguncha o'shandoq turaveradi keyin chiqar joyidan chiqadi so'ngra yana yuradi odamlar undan hech narsani inkor qilmaydilar u o'sha arsh ostidagi o'z os qarorgohiga boradi bas unga ko'taril mag'ribingdan chiquvchi bo'l deyiladi u mag'ribidan chiquvchi bo'ladi aziz bolajonlar tunda quyosh qayerga botishini bilasizlarmi ha chindan ham quyosh to o'zining arsh ostidagi qarorgohiga yetguncha yurib boraveradi so'ngra sajda qilgan holida yiqiladi to unga ko'taril kelgan yeringga qayt deyilguncha o'shandoq turaveradi o'shanda u kutilmaganda mag'ribdan ko'tarila boshlaydi ammo aksariyat islomiy olimlar ushbu hadisni payg'ambarga nisbatan ig'vo deya uni ahmoqona ekanligini e'tirof etadilar ularning fikriga ko'ra quyosh bu kabi botishi uchun u o'zida bir juft qo'l va oyoq o'stirib olish kerak bu vaziyatda quyoshning yo'nalishi mening videoyim va undagi e'tirozlar markazining hatto yaqinidan ham joy olmagan bu moddaga uning hech qanday aloqasi yo'q quyosh sajda qilgan holida yiqilishiga ishonasizmi yoki yo'q menga baribir chunki bu rad etib bo'lmas ta'kidlovdir bu yerda men hech narsa qila olmayman. mana nima uchun men buni ilmiy xatolar ro'yxatiga kiritmadim yuqorida ta'kidlab o'tgan videoyimda 60 ta ilmiy xatolar mavjud men hozirgina bu ma'lumotni tekshirib ko'rdim va u yerda men biror marta bo'lsa ham quyosh sajda qilgan holida yiqiladi deb aytib o'tmagan ekanman demak bu holatda farid yana mavzuga mutlaqo aloqasi yo'q bo'lgan savollarga javob berib o'tyapti etishga oid naqadar ajoyib video tabriklayman mening savolim shu yerda turibdi bu vaziyatda mening muammoyim kundek ravshan va gap bu yerda ushbu oyat qanday jaranglashida ham emas chunki bu oyatda quyosh aniq bir manzil tomon harakatlanayotgani bayon qilingan lekin muhammadning gaplariga ko'ra quyosh qayerga botyapti farid esa o'z videosida bu mavzuga juda ham qisqacha to'xtalib o'tgan holda yuqorida keltirib o'tilgan muhammadning ahmoqona gaplarini umuman nazardan chetda qoldirmoqda tabiiyki bu yerda qanday qilib quyosh taxt ostiga botadi degan haqli bir savol yuzaga keladi va taxmin qilganingizdek uning javobi bu hech narsani anglatmaydigan meta fizik savol edi ko'rinishida yangragan baribir ham men undan quyosh qayerga botishi va bu ishni u qay tariqa amalga oshirishini tushuntirib berishini so'rayman bu savolga musulmonlar javob bera olmaydi deb qo'rqaman shu bois farid bu vaziyatda yolg'iz emas tunda quyosh qayerga botadi jahlingiz chiqqanida siz doim shu ishni qilasiz men buni juda yaxshi bilaman men sizdan quyosh tunda qayerga botadi deb so'rayapman bu qanday savol bo'ldi nima uchun men bu ishni qilishda davom etyapman biroz noqulay ahvolda ekanligingizni sezib turibman tunda quyosh qayerga botadi nima men futbolkamga quyosh tunda qayerga botadi deb yozib olishim kerakmi ehtimol bu ishni hozirroq amalga oshirishim lozimdir yuqorida guvohi bo'lganingizdek u men bergan savolni xuddi eshitmaganga olib ustimdan kulishga harakat qildi uning bu qilig'idan quyosh chindan ham qora balchiqli buloqqa botishini tushunib olish kerakmi quyosh suv ostidan Allohning taxtini axtarib topib so'ng u yerga sajda qilgan holida yiqiladimi sajda holida yiqilish uchun quyosh avvalo tekis yerning ostiga sho'ng'ishi kerak emasmi negaki Allohning taxti barcha osmon onlardan yuqorida joylashganligini biz ko'plab hadislardan yaxshi bilamiz farid bu gaplarni yaxshilab miyangga quyib ol men turli sayohatlar yo'nalishlar logistika muhammadning fantaziyasidagi quyoshning sayohatini muhokama qiladigan odam emasman va bu yerda hatto siz tasavvur qilgan mantiqiy qarama qarshilikning o'zi mavjud emas ehtimol quyosh avvaliga qora balchiqli buloqqa botib so'ng ma'lum bir joyga yetganida barcha narsalardan yuqorida bo'lgan Allohning taxti qarshisida sajda holida yiqilar keyin bu jarayon mobaynida quyosh Alloh bilan muloqot qilib bo'lgach boshqa tomondan ufqqa ko'tarilar u vanna qabul qilib bo'lgach qaysi tomonga otlanishi meni zarracha ham qiziqtirmaydi quyosh qaysi shosse bo'ylab harakatlanishi yoki qaysi kompaniya xizmatidan foydalanishi hech kimga qiziq emas aslida shunchaki quyosh qay tariqa qayergadir ketishini tushuntirib bering bo'ldi jiddiy aytayapman, quyosh qayerga va qachon botishini menga tushuntirib bering iltimos javob tariqasida menga qanaqadir metafizik modda yoki metaforalarni keltirib ovora bo'lmang qur'on oyatida quyosh aniq va tiniq qilib kechki payt qayergadir ketib tong saharda yana qaytib keladigan tarzda tasvirlangan toki kunlarning birida alloh unga qaytib kelmasdan mag'ribdan chiqishi lozimligini buyurmaguniga qadar bu jarayon boshqa hadislarda ham batafsil keltirib o'tilgan qur'on oyatlarida ham quyosh o'zining yakuniy manziliga yoki dam olish joyiga borishi bayon etilgan men hatto bu haqida alohida bir video ham oldim va uni o'ziga xos chaqiriqqa aylantirdim agar siz yuqoridagi savolga javobni bilmasangiz unda uyalmasdan men bu savolga javobni bilmayman deb ayting so'ngra bu islomga amal qilish uchun yaxshi vosita hisoblanmish yoki hisoblanmaslik tanlovini keng jamoatchilikning o'ziga qo'yib bering qisqa qilib aytganda ko'proq o'qib o'rganing izlaning va tafakkur qiling boisi butun dunyo sizning javobingizni kutmoqda qolaversa ko'p milliardli musulmon birodarlaringiz ham bu masalaga yechimni intiqlik bilan kutmoqdalar e'tibor uchun tashakkur va iloji boricha islomdan uzoqroq yuring